Ana endi tavhidning ta'rifi. Tavhid sözünün lug'aviy ve silohiy ma'nolari. Tavhid sözü ismi masdar bo'lib, lug'aviy ma'nosi yakkalash deganini bildiradi. İslom tavhid deydi. Allohni yakkalashlikni o'rgatadigan din. Endi Qomusul Muhitda tavhid yolg'iz Allohga iymon keltirishlik deyilgan. Mulla Ali Qori tavhidni quyidagicha ta'riflaydi. Huwa isbatul vahdaniyati lizzati samadaniyati. Abadi barhayot zotning yakka yagonaligini tasdiqlash tavhid deyiladi. Abadi barhayot zotning yakka yagonaligini tasdiqlash tavhid deyiladi. Endi Aqidatut Tahoviyani sharhini yozgan Muhammad Anwar Badakhshoni shunday deydi. Tavhid haqida. An yatabarra al insanu an jami'i wujuhil ishroki billah ve ya'taqida anna Allah subhanahu ve ta'ala wahdahu la sharika lah. La fi zatihi ve la fi sifatihi ve la fi af'alihi ve la fi asmaihi ve la fi ahkamihi. İnsan Allah'a şirk keltirişinin barcha ko'rinishlaridan özünü saqlab Allah'ın zatı da ham, sıfatları da ham, fiilleri de ham, isimleri de ham, hükümleri de ham, şerigi yok. Yakkayu yolg'iz ekaniga e'tiqod qilish tavhid deyiladi. Tavhid shu ekan. Yuqorida aytilganlardan xulosa qilamiz. Birinchisi, Alloh taolo bu koinotdagi biron narsaga o'xshamaydi. Uni bironta kamchiligi yo'q. Ikkinchi xulosamiz. Allohning ismi va sifatlari Qur'onda va hadisda qanday bayon qilingan bo'lsa, ular ana shunday. Uchinchisi, Alloh taoloning ism va sifatlarini haqiqati qanday ekanini bilishga haloyiq ojiz. Allohning ism va sifatlarini haqiqati qanday ekanini bilishdan barcha haloyiq ojiz. Masalan, odam keldi deymiz. Odamning nima va qanday ekanligini bilganligimiz uchun, haqiqatini bilganimiz uchun uni fe'lini ham qandayligini bilamiz. U yurib keladi. Endi samolyot keldi deymiz. U ham keldi, bu ham keldi. Samolyotning qanaqa ekanligini, samolyotning nimaligini bilganligimiz uchun, haqiqatini tushunganimiz uchun uni kelishi qanday bo'lishini ham bilamiz. Mashina keldi. Mashinaning nimaligini bilamiz, o'shuning uchun kelishini ham bilamiz. Ana shu kelgan narsani haqiqatini, nimaligini bilganligimiz uchun uni biz sifatini ham, fe'lini ham bila olamiz. Endi Alloh taoloning o'zini qanaqa ekanligini bilamizmi? Allah dünya osmoniga her keçen üçüncü kısmı da tushadi deyildi. Mesela adam tomdan yerge tushdi. Balık akvaryumga tushdi. Olma yerge tushdi. Demek tushish degani tevadan pastga tushishlik tushuniladi bizda. Endi Alloh taoloni o'zini qanaqa ekanligini bilmaganimizdan keyin Allohni tushishi qanaqa ekanligini ham bila olmaymiz. Mana shu misollar bilan oson tushunamiz. Aqoid ulamoları ilohiyatga tegishli masalani ikkiga bo'ladi. Allohni borligiga ishonish, Allohni birligiga ishonish. Alloh azza va jalla o'zi haqida shunday dedi. Laysa kamithlihi shay'un va huvas samiul basir. Mana samolyotni bildik nimaligini, haqiqatini, uni sifatlarini ham bilamiz, uni xarakteristikasini ham bilamiz. Endi Alloh taoloni o'zini qanaqaligini biz bilmaganimizdan keyin uni sifatlarini ham haqiqatini bilmaymiz. Laysa kamithlihi shay'un va huvas samiul basir. Uning mislidek biron narsa yo'q. Allohga o'xshash biron narsa yo'q. Allohga o'xshash biron narsa yo'q. Va u eshituvchi, ko'rguvchi bo'lgan zotdir. Shuning uchun aytayapmiz, Alloh o'zi haqida Qur'onda nima degan bo'lsa, Muhammad aleyhisselam Allah hakkında ne demek bu ise? Şundeyle geçe itikad kılamız.